Mayli, shu propan portladi deb o'ylaysizlar, gaz ballon portladi deb o'ylaysizlar, lekin qarasa, propanmi, nima, gaz ballon manda portlarmikin? O'zlaring xayollaringga keltirmadingmi? Mana морозильщик Rustamni videosini yaxshilab запись qilib oldim. Endi qarabdilar, olov manda chiqdiyu, ye manda agar tepadan chiqqanda, unda boyagi gaz ballon deb o'ylasan ham bo'lardi. Mana tepadan kechib chiqqanda, u bu yoqdan chiqdiyu. Sizlar yaxshilab sotiga qaranglar, yaxshilab mana запись ga qarab turlar. Olov mana yonboshidan chiqdi, bu yoqdan chiqdi, eshikdan chiqdi. Qarab tur, ikkita yer uchib ketganda bu yoqdan chiqdi. Agar tepadan chiqqanda, u ballon portlabdi, gaz ballon portlabdi, kislorod yo'q, kislorod ballon portlabdi deb aytadilar bu yoqdan chiqqanda. Hozir nima qildi? Это настоящий. Bo'lgan nima portlagan? Такой торпеда bir o'zi. Nima deysiz? Торпеду, торпеду, торпеду так portlaganski. А так вот это газ баллон, вот это, считайте, gaz ballon anaqa propan bundoq portlaydi, bundoq tepadan chiqib ketadi. O'zi nima portlab ketdi? Gaz bilan portlamaganmi? Вот это поставили, гранатомет deydi uni. Nimadir u? Portlag'ich deydi. Portlash nimadir u bunda? Bundoq bo'ladi. U tualetni anaqasi portlagan deyapti, hidini sasiq. Man tushuntira bildim sizlarga, yaxshilab tushunsanglar. Вот такой поставленная история, шик и здорово. Uni доказать keragi bor, u biladi o'zi. O'tdi. Nechtasi o'tdi? Bir, ikki, nechta? Bitta. Bechora qiz o'zi. Qorong'i desa ham.